Chiroyli manzara ekan. Bir havo almashtiraylik. Siz kitob yozsangiz, nomi Miller bo'ladi. Sarlavhasi nima bo'ladi deb savol beryapti. Sarlavhasi million, millionta muammo bo'ladi. O'tgan kuni tadbirkor do'stim bilan bir kafeda choy ichyapmiz. 10 million dollar plyus состояния si bor. Muammolarini aytyapti. Yaxshi emas, savdo tushib ketdi, u bo'lyapti, bu bo'lyapti, bu narsada qiyinchilik, unisi kam, bunisi ko'p. Hammada bo'ladigan muammolarni aytyapti. Yonimizga bir odam kelib so'rashdi, mani taniyotgan. Gaplashdim, keling, stolga taklif qildim, o'tiramiz. Boladan ozgina savol javob qildim. Xayrlik, siz nima ish qilasiz? Miller, sizni ko'rib yuraman. O'zim oddiy haydovchiman, taksistman, odamlarning xizmatini qilaman, deyapti. Shunaqa shirin javob beryapti haligi odam. Kunlik pul topaman, ro'zg'orimga 100 ming, 200 ming, 3 ta farzandim bor. Topgan pulimga oilam bilan chiroyli yashayman. Bir haftada bir marta go'sht olamiz, deyapti. Alloh bergan rizqini terib-terib yeyman kuniga. Shunaqa chiroyli javob beryapti. Do'stimni kuzatyapman u javobni eshitayotganda. Ko'zi yoshga to'lyapti. So'radim. Gaplashdik, tanishdik. Xayrlashdik, ketdi bola. Do'stimdan so'radim. Mana shu bolani hayotini orzu qilding-a hozir, dedim. Manam, deyapti, mana shu hayotdan bosib o'tganman bu yo'llarda. Aslida ana shu paytlar baxtli ekanman. Bu odam aytyapti, taksist, man ko'proq vaqtimni, deyapti, farzandlarim bilan o'tkazaman, futbolga olib boraman, maktabga olib boraman, olib kelaman, deydi. Do'stim aytadi, farzandlarimni deyarli ko'ra olmayman, deydi. Million, san aytgandek, do'stim, million millionta muammo. Oilamga vaqt ajratolmayman, to'xtalmayman bitta joyda, deydi. Aslida dunyoni, davlatni orzu qilamiz. Mani millionim yo'q. Oddiy odamman sizlardek. Millioni bor, ko'p do'stlarim bor. Hayot shunaqa. Qandaydir bir maromda to'xtash kerak. O'sha maromni bilish kerak. Mana shu maromda to'xtayman. Agar nafsga erk berib, to'xtovsiz Olloh beryapti deb to'xtamasdan chopadigan bo'lsak, ana shundagi oila esdan chiqadi, bolani yoshligi esdan chiqadi, farzandingizni. Bolangiz bilan futbol o'ynay olmaysiz, maktabga borolmaysiz. Va bola farzand katta bo'lganda ana shu yoshligini bermagan bo'lasiz. To'plab bergan dunyoyingiz farzandi bir og'iz gapiga arzimaydi, hech narsa qilib bera olmaydi. Iloyim farzandingiz yaxshi chiqsin, yaxshi chiqsa-yu, xo'p. Agar yomon chiqsa, bir umr qilgan mehnatingizni bitta knopka bilan yoki bitta harakati bilan habada qilish hech narsa emas. Bu degani keyin endi bir o'zim yoshman, bir aqllilik qilmay. Ko'p yo'l bosib o'tganman, ko'p odam bilan gaplashganman. Aytganimdek, bir maromni bilishimiz kerak. Million, millionta muammo. Qashqadaryo juda ham chiroyli tabiat. O'zimizni tog'li o'lkalarimiz.